Akalar, shunaqangi yog' almashtiradigan joyni ko'rganmisizlar? Давление bilan ichidagi hamma qolgan qutgan yog', hamma стружка lar chiqarib yuborilyapti. Bu qaysi apparat, sizlar hozir ko'rsataman. Mana shu apparatda mana juda havoni juda qattiq давление bilan urilar ekan. Mashinangizni yog'ida, motorida 1 gramm ham yog' qolmaydi. Bunaqa joy qayerda borsalar, Qo'qonda, Naymanchan yo'lida, Astepada bor. Hamma yog'lar bor, ko'rishlaring mumkin. Hamma mashinalarga eng ideal yog'lardan bor. Kesalaring akam almashtirib beradilar, havolarigacha chiqarib, чётко qilib beradilar. Narxlar ham juda ham arzon narxda. Hamma yog'lardan bor. Bemalol kelaverasizlar, nomerlar qoldiramiz, murojaat qilib kelaveringlar. Eng zo'r yog' almashtiradigan do'konlardan biri. Joninglar sog' bo'lsin, videoga like bosib, barcha mashinasi bor, yog' almashtiraman deb turgan tanishlarga jo'natib qo'yamiz.